Серьезный бизнес, серьезный скидка. Naqd 5000 dollar. Вот это крутизна! Здорово, да? Да вообще! Серьезный biznes bilan shug'ullanaman degan tadbirkor akalarimiz uchun, mayda chuydalar qiziq emas, объем ga ishlayman degan biznesmen akalarimiz uchun Aziya Texnik Groupdan maxsus taklif. Uskunamizga мешалка qismiga keladigan bo'lsak, har doimgidek ichlari bron qilingan, 2 santimetr qalinlikda bo'ladi. Gitara reduktor motor bilan jihozlangan. Poklarga keladigan bo'lsak, прут dan ishlangan. Объем i 5 minutda 1 kub mahsulotni qorishtirib beradi. Uskunamizni конвейерный lentasiga keladigan bo'lsak, ikkita lenta 3 metr hamda 6 metrlik ikkita dozator uchun mo'ljallangan lentasi bor. Поддон размер larini aytadigan bo'lsam, 88 ga 68 размер da bo'ladi. 20 ga 20 тротуарный plitkadan 6 штук, 39 ga 19 шлакоблок dan ham 6 штук mahsulot bemalol sig'adi. Pultiga keladigan bo'lsak, pult управление voltlari, amperlari hammasini ko'rsatib turadi. Ошибка larni mana monitorda ko'rsatib turadi. Ichki qismlari invertor bilan jihozlangan bo'ladi. Hamma narsalari original zavod terilgan hisoblanadi. Uskunamiz поддон ni avtomatik ravishda tortadi. Mana bu yerda 40 ta 50 tagacha bemalol поддон terib qo'ysalaringiz bo'ladi. Motorlari 5,5 kilovatlik motor bilan jihozlangan. Uskunamizni oldiga keladigan paytimiz серьезный ligi bilinadi. 150 litrlik gidravlik бачок bilan jihozlangan. Давления siga keladigan bo'lsak, ko'rib turibsizlar, 100 tonnagacha bemalol presslab beradi. Uskunamizni yana plyus tomonlaridan biri mana шестерня o'rnatilgan ikki tomonda, bu размер ni bir xil chiqishini ta'minlab beradi. Xo'p, uskunamizni ikkinchi dozatori hisoblanadi. Pigment, краска, мраморный крошка, ya'ni тротуарный дорожный plitkani ikkinchi слой ini qilish uchun mo'ljallangan, avtomatik ravishda bo'ladi. Keyingi qismga keladigan bo'lsak, укладчик. Bu bruschatkani 10 qator, 12 qatorgacha bemalol ustma-ust qilib terish imkoniyatiga ega. Шлакоблок ka keladigan bo'lsak, 3 qatorgacha 20 ga 40 размер dagi шлакоблок ni terib, o'zi apparatdan olib chiqib terib beradi. Xo'p, uskunamizni narxiga keladigan bo'lsak, narx 40 ming dollar sotilgan uskunamizni 5 ming dollar chegirmada O'zbekiston bo'ylab доставка, установка si bilan 35 mingga berib yuboramiz. Qo'shimchasiga yaqinroqdan ko'rsating. 10 yil kafolatga ega 15 dollar turadigan поддон imizdan naqd 500 штук ini komplektiga qo'shib berib yuboramiz. Xalq bir maza qilsin, to'g'rimi? Pastdagi havola orqali ro'yxatdan o'ting yoki quyidagi raqamlarga bog'laning. Uskunalar soni cheklangan. Aziya Texnik Group bilan siz bir qadam oldindasiz. Hammaga rahmat.